bitirin siz. Çünkü netice bilan o'lchanadi. Siz bitta ishga birovni masalan bir narsaga yuborsam-u, u qaytib o'sha olib kela olmasa agar, yana ish bitmadi. Men yana kimdir yuborishim kerak-da baribir. Zato ish bitmadi, vaqt o'tgani qoldi. Shuning uchun siz ham aytaman, yo, o'qish yo'lini tanladingizmi, abituriyentni tanladingizmi? Abituriyent bo'ldingizmi, siz ham bo'ling. Shunga yarasha harakatingizni qiling. Bo'lmasa agar yig'ishtirish kerak. Natija bilan o'lchanadi hamma narsa. Student bo'lsangiz agar, ota-onangiz xursand bo'ladi, o'zingiz xursand bo'lasiz. Hamma xursand bo'ladi-da. Rezultat bor-da bunda, natija bor. Natija bilan o'lchanadi o'qituvchini qandayligi. Agar biz ming mashaqqatdan gapirsak, hamma narsani o'rgatsak, lekin o'quvchi o'qishga kira olmasa, ota-ona uchun o'sha ustoz yomon baribir, chunki baribir kirita olmadi. Yaxshi ustoz bo'lganda kiritadi, nima qilib bo'lsam deydi-da. Shuning uchun bizdan ota-ona natija kutadi. Repetitorlikni mashaqqati, mas'uliyati juda ham katta. Biz agar har bir o'quvchini taqdiri bilan qiziqmasak, har bir o'quvchi bilan miyamizda olib yurmasak, bu nima qilyapti, nima qilyapti, uni o'ylamasak, biz yaxshi ustoz bo'la olmaymiz. Yaxshi ustoz bo'lsak, bu ishni qila olmaymiz. Tushunasizmi? Bu har doim aytaman-ku, o'sha o'quvchilarni o'ylab, yig'ishtiradigan, unga har doim gapirib turadigan ustoz bor-bor o'zini tamom qiladi. Chunki repetitor, men juda ham ko'pchilikni bilaman, ko'p repetitorlarni uzoq yillik faoliyatdan keyin bir o'zini kasalga berib qo'yadi-da, infarkt bo'ladi, boshqa bo'ladi, chunki yaxshi ustoz bo'lish uchun har bir o'quvchini o'ylashingiz kerak. Unday bo'lsangiz, o'zingizni bor-bor tamom qilasiz. Agar yaxshi o'qituvchi bo'lmasangiz, siz ustozlik qila olmaysiz. Uch bir ikki yilda siz masalan tasavvur qiling, darsini bersam, hech o'ylamasam, Kamola nima qilyapti? Kamola o'qimasa ham gapirmasamman yoki boshqasiga ham masalan umuman o'ylamasam o'quvchilarimni. Men yaxshi ustoz emasman, o'ylasam o'zimni o'ldiraman. Shuning uchun hayot bir yo'qotishdan barcha iboratda, undan ham bundan ham. O'sha uchun biz o'ylaymiz, mayli nimadir bo'lsa bo'lsin, lekin repetitorlikni 40 50 yil ustoz qilib bo'lmaydi. To'g'ri. Chunki shu uchun ham men ham masalan 70 yoshgacha bir xudo qancha umr bergan bo'lsa, uzoq umr bergan deb o'ylayman. Chunki bolalaringiz ham shunda agar kirsalaringiz. Har bir insonni masalan niyatiga qarab bo'ladi, lekin masalan mana bir 50 60 yillar o'tirib gapiring. O'tirib kameraga tushamiz. Yaxshida shunday fikr. Xullas aytmoqchimanki, repetitorlikni uzoq yillar qilib qo'ysangiz agar, borib-borib miya ketishni boshlaydi. Chunki bevosita asab bilan bog'liqda o'qituvchilik. Mana maktabning o'qituvchilari bizchalik ko'p asabini buzmaydi. Chunki ular maoshini davlatdan oladi. Sizga darsini bersa bermasa u oylik tushadi bir xil. Lekin biz rezultat bilan qilishimiz kerak bu narsani. Ota-onalarni rozi qilib, bolasi bir narsani o'rganayotgan bo'lishi kerak. Nomiga qatnash bo'lmaydi, masalan. Shuning uchun maktablar sizni 11 yil o'qitadi, lekin maktabda 11 yil o'qib ham o'qishga kirib bilmaysiz. Joy kelganda repetitorga 6 oy, 1 yil o'qishga kirib ketasiz. Ya'ni biz o'sha 6, 7 yil, 10 yilda o'rgatmagan narsalarni joy kelganda 1 yilda o'rgatamiz. Xususan biologiya misolida aytadigan bo'lsam, biologiya 5-chi sinfdan boshlansa 7 ta kitob bor. 7 yilda maktabda o'rgatmagan narsani biz 7 oyda o'rgatamiz, ham sifat bilan o'rgatamiz, ibrida 3 karra tugatamiz. Bilasizmi? Va o'sha testlarni ishlab tayyor, masalan, o'qituvchi bo'lib ular kirishadi. O'sha mana biologiyaning 30 ta savollardan 27 ta, 28 ta ishlayotgan o'quvchilarimiz tayyor biolog degan, diplomsiz o'qituvchi degan. U uncha-muncha maktabga borib 90% o'qituvchini bilimlarini sindiradi degan. Masalan-da. Chunki maktab bizdagi o'qituvchilarning 30 tadan 27 ta topadigani 90% yo'q, 100% yo'q bunaqa o'qituvchilar. Agar maktabingizdagi o'qituvchi 30 tadan 27 ta topadigan bo'lardi, u repetitorlik qilib yurgan bo'lardi. Repetitorlik qilmayaptimi? Demak, 30 tadan 27 ta topolmaydi. 27 ta topib bilgan student, birinchi kursga kirgan student. Uji bu maktabdagi o'qituvchilardan zo'r degan. Uni o'rniga buni aytib qo'ysangiz, diplom bo'lmasa zo'r o'tadi degan. Biz tayyor o'qituvchilarni chiqarib yuboramiz uchirma qilib. Ximiyadan, biologiyadan tayyor. Institut diplomini bersa ham bo'ladi. Uji bunga normal bilim bor. Ximiyadan 30 tadan 25 ta 26 ta topish bu juda zo'r natija bu. Buning uchun qancha bilim, qancha mavzularni bir-biriga bog'lash kerak degan. Ana shunday ishlab bilgan darajaga kelgan o'quvchi u tayyor o'qituvchi degan. Ular diplom bersam bo'ladi degan. Biz shunaqa darajaga olib chiqamiz o'quvchilarimizni. Endi maktabni o'qituvchilari haqida mana gaplashdilar. Hozir bu yerda ajratib